Salom obunachilar, bugun bu mening birinchi videoyim. Ha, bilaman ham, hamma narsani bilaman ham, ammo sizlar juda ham ko'p Ender Dragonni ko'rib, shunaqa Minecraftda qanday tushuntirsam ekan? Hozir mana bu agar ko'rayotgan bo'lsangiz, mana u ikkita Minecraftda ham ikkovi ham bir xil, ikkovi ham bir xildir. Bu Minecraftlarda shunaqa ishlarni qilsa bo'ladi. Xo'sh, mana biz birinchi Minecraftga kiramiz. Sizlarga juda oson setni yozib ketaman. O'tgan skin tanlaymiz, oson bitta ismini yozamiz. Xo'sh, bizga kerakli setni unga qilamiz, unga bo'lmaydi. Mana bitta tugmacha bor, bosdim mana. Mana bu yerda mana ko'rayotganingizdek mana joyini ko'ryapsiz. Bu set. Bu yerga adashtirib qo'ymaslik uchun mana ikkinchisiga yozib qo'yasizlar. Ikkinchisiga yozib qo'yasizlar. Xo'sh, shunaqa birinchisiga kichkina bilan mi deb yozamiz. Keyin birdan kreativ bo'lishimiz kerak. To'g'ri bosamiz. Ko'rganlaring qishloqda topildi. Bu yerga ikkita portalga, Ender portalga xonasiga olib boradigan yo'l bor bitta. Men osonroq qilish uchun mana bu yerda quduqdan tushib qazib ketaverasizlar, endi portal xonasi chiqadi. Keyin yana bitta yo'l bor. Men u yerda qildim. Mana blokni olasizlar. Buni bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita. Yettitamiz, oltita, yettita mana shu yerdan qazib ketaveramiz. Ondan ko'rasizlar. Ender portalni Ender marvar shunday do'stlar ko'rmoqchi bo'lsalaring, mening kanalimga obuna bo'lasizlar. Shu ko'ringlar bitta. Mana tadam. Hatto bu yerda yo'q narsalar ko'rayotgan Ender marvar bitta va ikkinchisi ham paydo bo'ldi. Ko'ryapsizlarmi? Mana ko'ryapsizlar. Mayli. Ko'rayotganlaringizdek set nomi Mimi. Set nimaligini bilish uchun qolgan videolarimni tomosha qilinglar.